Hurmatsizler, teli tomoshabinlar, rost mana kulguni qadrlovchi kulgi sevar dostlar. Sevimlida yangi loyiha Afandi Show. Afandi, afandi kim? Afandi men. Afandi siz. Ve afandi hammamiz. Hammamizning hayotimizda aynan Nasriddin afandida bo'lgani kabi qiziq va kulguli holatlarga boy bo'lgan vaziyatlarimiz ko'p bo'lgan. Shunday ekan, keling, mana shunday qiziq-qiziq voqealarimiz bilan, ajoyib hangomalarimiz bilan san'atimiz ustalari, elimizning ardog'idagi san'atkorlar bilan birgalikda bo'lishsak. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmonlarini e'tiboringizga havola qilaman. Ajoyib qiziqcha, ajoyib so'z ustasi. Rostdan ham o'zi ham apandi. Andijonning afandisi G'ayrat Ahmedov. Hozirgi kunda qiziqchilikda o'z o'rniga ega bo'lib kelayotgan, o'z toshu tarozisiga ega bo'lib kelayotgan ajoyib qiziqchi, ajoyib so'z ustasi Buxorolik afandi. Nodir Lo'li tahallusi bilan sizlarga mashhur bo'lgan Nodirbek Hayitov. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, ham suxandon, ham qo'shiqchi, kerak bo'lsa ham qiziqchi. Bu ham afandi. Zamonlar ham raqolib. Hozirgi kunda estradada o'z o'rniga va o'z yo'nalish uslubiga ega bo'lib kelayotgan xushovoz xonandamiz Tohirjon Usmonov. Demak, landilandi, afandi show boshlandi. Afandi gipshiq ekanda. Mehmon kelgan ekan, hali mehmonga o'zini ko'rsatish uchun birta tanga olib o'g'liga, o'g'lim, mana shu bir tangaga qalbimga suyukli bir mehmon keldi. Shu mehmonni bir xursand qilaylik. Boring, qassobdan chiroyli go'sht olib keling, mehmon qilamiz. Olmantayga olma tushatdi aka. O'g'li ham otadan ham o'tib ketgan ekanda. Bo'ldi ota, oling. Deb qassobxonaga borib, mana mash tangani olar ekansiz, chiroyli go'sht berar ekansiz, dadam aytdilar, desa qassobam, uka, xotirjon bo'ling. Men sizga asalday go'sht beraman. O'ylab qopti. Ye. Asal go'shtdan shirin. Ham arzon. Uni asal olganim yaxshi emasmi? Asal do'konga borib, mana dadam aytdilar, mash pulga yaxshi asal berar ekansiz, asalchi ham. Ye, men sizga sariyog'day asal beraman. Desa, ye, sariyog asaldan ham shirin, ham arzon. Sariyog'a qolganim yaxshi emasmi? Sariyog' purishni oldiga borib, dadam aytdilar, mana olar ekansiz, chiroyli sariyog' berar ekansiz, toza, shunaqa tozasini beraman, sizga suvday toza sariyog' beraman. Dedi, ye, suv uyda bor-u. Nima qildim, harajat qilib, deb qaytib kelaveribdi. Otasiga bo'lgan ishni aytib bersa, otasi ham, yashang o'g'lim. Ya ota o'g'il, otasiga ham qoptiribsiz, ammo gap yo'q. Boplabsiz-u, bitta ishingiz chata qopti-da, bolam, debdi, apandi ham. Ha, nima ish? O'shancha joyga borib kelgani bu kovshizni tagini yemirib, yupqalatib, sarqib kelganingiz qopti-da o'g'lim. Desa o'g'li ham, yo, xotirjam bo'ling, dada, mehmonni kovshini kiyib borib keldim, dedi. Bir kuni bir apamni dokument to'plab, endi qog'ozbozlik qilib yursa, xotini, "Voy dadasi", debdi. "Dadasi dema", dedi, "apandim", dedi. "Voy apandim. Nima u qog'oz ko'tarib yursiz, 2 haftadan beri shu dokument bilan ovora bo'lyapsiz, hujjatlar bilan", desa, xotin, "Qara, 300 million davlat kredit beryapti. 300 million kredit olyapman. Xotinjon, mana 15 yilda qutulamiz ekan mana." Desa, "Ey dadasi, kallasi ishlamaydi", debdi. "Nimaga uradi deyapsan", desa, "Undan ko'ra 300 million o'g'ling 3 yilda qutulasiz", debdi. Afandi, yong'oq daraxt ekkiz kelibdi-da. Hech daraxt ekmagan ekan, savob bo'ladi-da ahlina, deb. Yong'oq daraxtini ekib tursa, podsho o'tib qolibdi vaziri bilan. Podsho ko'rib qolib, "Ye, afandi, nima qilyapsan?" desa, "Ye, shohim, assalomu alaykum. Yong'oq daraxtini ekyapman, podshohim. Shu yong'oq daraxtini, shu bir o'ssin deb ekyapman.
Ha bu yong'oq daraxti 30 yil 20 yilda meva beradigan bo'lsa, buni mevasini yeyish sizga nasib qilarmikan debdi. Desa, "E podshohim, shu nasib qilsin deb ekyapmiz-da. Nasib qilmasa bolalarimizga nasib qilar. Bir nevaralarimizga yo bir odam soyasida salqinida o'tirib bitta yong'oqni chaqib yeb ketar. Ana shuni o'zi nasib qilgani" debdi. Desa, "Oh" debdi. "Eshitdingmi vazir? Afandi tillabob gap qildi" debdi. "Bir xalta tilla ber" degan ekan. "Bo'ldi" deb bir xalta tillani bergan ekan. Afandi haligi tillani olib, "Podshohim, 20 yil 30 yil deysiz. Mana bizni daraxt mevaga kirdi" debdi. Desa, "Iye, a bu yana oltinbob gap qildi-yu. Yana bir xalta tilla bergin" debdi. "Bo'pti" deb yana bir xalta tilla bersa, "Podshohim, boshqalarda daraxti bir yilda bir marta bersa, bizniki ikki marta ham berib yuboradi" debdi. Desa vaziri qulog'iga, "Podshohim, ketdik, hozir otsiz qolamiz" degan. Man bejizga Samandarni ham afanda deb aytganim yo'q, chunki Samandar ham barib qiziqchini bolasida. Hayotimda ko'p ko'rganman-ku. Samarqandga xizmatga boruvdik. Meni kimga aza, kimga to'y bu hayot. Mirzakam Azizov ustozimiz masjidga patoxaga kirib chiqaylik deb qoldilar. Kim man, Samandar, Mirzakam Azizov kirdik. Otaxon bir mo'tabar yoshda o'tgan ekanlar, 4-5 kun bo'lgan ekan. Onaxon hayot ekanlar, umrlari uzoq bo'lsin. Hali u o'tiribdi kampir endi. Kirib borishimizga do qaradilar bizni ko'rib, Samandarni ko'rib qoldilar, "Manimiz voy! Voy, mana bu bolalarim, ko'rmadi. Voy, voy, televizorda ko'rgan bolalarim" deb patoqa bo'layotgan joy. Jo'shib ketdim endi. "Voy, voy, voy, bolalarim, shirin bolalarim, azizlar, to'xtanglar, to'xtanglar, hozir, voy bolalarim, to'xtanglar, tilovat qilinglar, yo'q, to'xtanglar." Ichkari kirib ketib, belvoq, melvoq bir narsalar olib chiqib, ko'ynaklar berib, "Voy bolalarim, voy bolalarim, biz voy, voy, rasmga ol, rasmga ol" qilib. "Onaxonmi sen?" "Ha, ha, bo'pti, keyin tilovat qildik, boshlaga chiqdik. Qaytib kelayotsak, Samandar ruldama oldi o'tiribman. Buni apandiligini aytaman-da, bu ham gapga ustida bo'lgan. Iskandar aka" deydi. "Ha" desam, "Otaxonni o'tganlariga 3-4 kun bo'pti-yu, hali kampirga aytishmabdi shekilli-ga" dedi. Nasrenasi zo'rda kampirni. Ko'p bo'lgan ham, bir hafta ham bo'lgan bir voqeaga o'zim boshimdan o'tdi-da. Mendan so'rab qoldi, bir haligi gapga ustarab bola bor ekan o'zlarini, yosh bola. Shular tengi bir 25-30 atrofida yosh bolalar. Kulgi, kulgi bo'lyapti, o'tib ketyapsan, "Aka qalaysizlar? Ko'rishmayveraylik, tekinu." "Ha, endi bo'pti" deb ko'rishib bo'lsam, "Aka, yoshingiz nechida?" dedi. "65 yilman. 55 ga kirdim" desam, "Akamamchi, ana qabristonda navbat kutib turgan." Do'zi haligini bola kuldi-da endi, cheriklar vo kulyapti. "To'g'ri, anchadan beri navbat kutib turibman. Oba, senda yosh iploslar naqlet qilib mendan oldin kirib ketib qolyapti." Bezo'chirib qilyapti. Bezo'chirib kirib olyapti. Afandi sudni raisimishda. 120 ga kirgan chola kampir yoniga ketdi qabuliga. Nima qilyapti desam, ajrashayotganmish 120 ga kirgan chola kampir. "Tinchlikmi, nima gap? Nimaga ajrashyapsizlar? 120 ga kirdinglar. Bu yoshlarga o'rnak bo'lishni o'rniga nimaga ajrashyapsizlar?" desa, kampir endi 120 ga kirgan qanaqa bo'ladi? "Yachamayman. Yachamayman, jonimga tepgan har kun ichib keladi, uradi, suka, jonimga tepgan. Yachamayman, man yachamayman" desa cholam, "Yachamayman mana. Yachamayman, toza jonimga tepib ketdi. Rashk qiladi. Telefonlarimni kovlaydi. Toza jonimga tepib ketdi, yashamaymanmi? 100 yil chidaganim yetadi. Mahallada 3 ta beva kampir bor, shundasdan o'lib qutuldi. Yashamayman man bu bilan. Turmush qurganlarga 100 yil bo'pti. Nimaga valroq ajratmasan, endi ajrashyapsizlar. Ya endi bolamiz ilgari bola chaqani qiyonmaganmi? Ularni tirik yetim bo'lib qolishini xohlamaganmiz. Endichi desa, "Ha, endi ular yo'q" deymiş. Bog'jon akam aytib bergandilar. Mashina aylanib ketib qopdi-yu, ichida 3-4 kishi bor ekan. Qish kunida endi mashina sirqanib, aylanib yo'ldan chiqib ketgan, oyoq osmondan olib qolgan. Asrayman desa baloq yo'qda Nodirjon. Hech kimga hech narsa qilmagan, chiqib kelishib, mashinani to'ntarishib, joyiga qo'yib, 4-5 kishi hamma o'zini tekshirib ko'radi-yu baribir endi. Qorlarga yotib olganimish, etimni ushlab, etimni qarash narsa qilmaganmi, oyog'ini tekshirgan, bayog'ini tekshirgan. "Yaxshi, ko'rsatmasin.
Amallar maşinanı sürüp, op çıkışken üyüge hemen terk ediyken, maşinanın içinde bağırıp gidersin, üyüge kırıp gitse, en de aç saptırış kadar geldi hatun balı. Vay geldiniz mi aç de en de saptırış kadar geldi. Haa dedi hatunu. Rengleriz akarıp getirip de tinçliyim. Koyar hatun. Bir hıda asırladı. Maşına münakasından aylanıp getirip ki münakasından aylanıp yolcu. Bırar tanımız geçtiğine sakınmasa. Bırar cevabımız şilinmedi hem de. Hıda asırladı hatun. Hıda asırladı. Meyli onu koyar. Aç geldi. Açtan alıyorlar. Ya dümdü de karısı. Meramı barmağı bu tarafta kalıp durmuyorum. Şokta sezme geldi. Şunu ayeti bir ödediniz de kim kimidir başta ötken. Bütün dünyada akıllı, dono insanlardı yığıp saval eripti de. Alkagalizm bilen geometrenin orası da kan deyip harf var dese. Halbuki de oyunu nasıl akademilerim var şu donolar, donoların topanmasa özümde. İçeride kan bana geldi. Ben bilemem. Müşahit kımen donolar oyla yaptı. Bitti Solomon, kim durayım? Asay mı dedi? O donolar da donolar, akademiler toplanmayan, kaydan bilersin sen. Geometride aldın bürçek alınadı, bürçek nispeten giradis topladı. Halka gelesin ne yapalım? Aldın giradis alınadı, iki gün bürçek topladı. Yaşşı ya. Hozir esimga tushib ketdi, akamni ko'rib rahmatli Hojiboy Tojiboyevga o'xshab ketar ekanlar. Esimga tushib ketdi, ustozim Zokir Ochildiyev juda so'zga usta, ana haqiqiy. Shunday. Afanda desak ham bo'ladi ustozimizni. So'zlar o'qlangan turadi. Bir kun Afanda Zokir aka. Urgutga to'yga bordik, Tog'taydagi Omon Qotan degan joy bor, bilasiz. Tog'taydagi o'sha yerda xizmat qilyapmiz. O'sha yerda yana bir inson yuribdi. Hojiboy Tojiboyev o'zlarida bir xil, yana u ham to'ychilardan ekan, odamlarni chetga olib, bolalarni davradan chiqarib, hamma yoqqa qarab yuribdi-da. O'zimcha o'ylayapman, mabodo hozir oldimizga kelib qolsa, o'zimiz har doim gapiradigan gap-ku, Hojiboy Tojiboyev o'lmagan, u inson tirik deydigan gaplarni gapiraman deb o'qilab turibman o'zimcha. Shunday ustoz bilan gapirib tursak, shunday keldi ustozga, shunday pul qistiruvdi, ikki qadam qo'yib ketayotganda to'xtang dedi ustoz. Mabodo siz Hojiboy Tojiboyev emasmisiz dedi. Hamma kulaverdi, ana odam ham, "Yo'q, men Hojiboy Tojiboyev emasman" dedi. Odamlar yana kulaverdi, "Zokir aka nima deydi?" "O'zim ham aytdim, bir ikki marta kalima qaytardim, ketmadiz" deydi. Hojiboy aka, Xudo rahmat qilsin iloyim. Hojiboy aka haqiqatda juda ham afandi insonlar. Hojiboy aka bilan bir necha marta tanishganimizda aytib bergan nimalarni eslaymanda, Andijonga deylar, xizmatga borsam bir anjonli bir yigit, "Yo, Hojiboy aka" deb tanib qoldida. Yuring siz bilan birga yuring bir pivo xo'rlik qilamiz. Bu Jonuka, men pivo miva ichmayman men unaqa. Yo'q, men sizni mehmon qilaman aka. Yuring bir pivo xo'rlik qilaylik, bir pivo ichaylik deb oxiri bir joyga olib kirib, bir bakaldan pivo olib beribdi, ikkalari pivoni ichibdi, qo'yardi, qo'yma, juda muxlis bola ekan deydilar. Ketdik shu bilan. Telefon nomerini olib olgan, ertasiga telefon qilibdi. "Alo, Hojiboy aka, labbay, men tanidingizmi?" "Tanimadim uka, kim?" "O, Andijonda bir rasa pivo xo'rlik qildik-ku. Kecha rasa pivo xo'rlik qildik, eslaysizmi? O'sha yigitman, Abdullaman." "Ha, uka, yaxshimisiz, sog'ligingiz yaxshimi?" 3 kun o'tgandan keyin yana telefon qiladi. "Labbay, Hojiboy aka, men esladingizmi? Andijonda bir rasa bir maza qilib bir pivo xo'rlik qildik-ku, bir bir oygacha shunaqa telefon qilardi" deydi-da. Bir 3 kun o'tadi, bir hafta o'tadi, yana telefon qiladi. Oxiri oxiraligi Ma'mur akam yonlaridagi yordamchisi bor edi. "Andijonga borganda shu odamni topgin" debdi. "Bo'ptimi?" debdi. "Bo'ldi, gap yo'q" deb. U telefon qilgan ekan, u odam o'zi kelibdi Toshkentga. "Ketdik" debdi, "billa bir zo'r joyda, bu yerda Toshkentda zo'ri bor" debdi, pivoxonani deb. "Yur, birga kiramiz" deb haligi joyga olib kirib, rasa 5-6 bakal pivoni olib berib, birga ichgandan keyin, "Bo'pti bo'lmasa" deb kuzatib yuborib, ertasiga telefon qilibdi Hojiboy aka unga. "Abdulla, tanidingizmi meni? Hojiboy aka esman. Men bu Toshkentda pivo xo'rlik qiluvdik-ku, rasa maza qilib bir pivo xo'rlik qildik. Esladingizmi?" desa, "Ya, Hojiboy aka, esladim. Ya, u hisob emas aka. U Andijonda o'tiruvdik-ku, ashna o'tiramiz hali xudo xolasi yana" dedi. Uxlab qopdi-da. Ayda araq o'tgan tomonlarda shaytonni o'rta qo'li tiqilib qolsa iblos. Qarg'ani nimalarni qolib uylarni yig'ishtirib, podvallarni yig'ishtirib, mana olovdini sehrli chirog'ini topib olibdi-da mana shu chiroq. Alimimikin, mismikin? Mis bo'lsa ham lo'llilarga sotaman. Alimim bo'lsa ham.
Pul dedi, kıkkıttı ne meyge de iş kalıp göz alıyordu da cömrekeden tütün çıkıptı da. Tütün çıkıp yüzde ağlıyor. Önümden çıkıp cin çıkıptı cin. Ha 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 ha. Bayağı gavdalık yani figuray kulturist. Bayağı ayağı tütün de bana kalamında. Ben sonra baş alıyor. Nergis Zakir var ki yok şey. Bir kıl. Vay öyle cin olma kimsen ölgür korkutma ölgür kimsen desin cin ben hanım şuşrak nin kulu ben. Vay huda şükür ha cin misin ha mip pikinde korkup yetip bana. Ne mekaramat kılasın cin ölgür korkutma ölgür desin. Üçte tılagingiz bosa baca o kültüraman dedin. Vay yakşı bu da cin can. Vay yürüm iç attı halki gülükte iplas. Şuna akı boy birinci tılagim. Beni görse canım desin. Hı hı. İkinci tılagim. Meni ko'rsa o'p olsin jin. Uchinchi tilagim shu. Qayerga borsa meni birga olib borsin jon jin jon. Shuna qilib qo'y debdi. Jin ham amringizga muntazirman xonim. Maymamat maymamat mu mu. Kaymamat kaymamat ku ku. Zulmamat zulmamat zu zu. Bosh xotinda aykani bo'lib qolu yu yu desa hali xotin o'zi araqqa aylanib qopdi-da. Uklab yatken yeri gözünü açıp var, roparası da arak durdu. O canım dipti. Birinci tılaki amel yaşıptı. Şimdi artık mıh diye arak durup alıp, şimdi çöntemde sol alıp çıkıp etken eken, üç ele tılaki amel yaşken eken. Amerika'da kaysi davlatda içimliği küçüle degen, çempionat otkızılıptı. Hamma davlatdan borgan, bunu sıçkanda sınav görüşmekçi bölüşüptü. Amerikalik bitta viskini olib sichqonga shunday ichirgan ekan 5 daqiqada uxlab qopdi. Fransiyalik bitta vinoni olib shunday ichirgan ekan 3 daqiqada uxlab qopdi. Rossiyalik bitta konyakni olib shunday ichirgan ekan sichqon 1 daqiqada uxlab qopdi. Sichqon. Sichqon. Endi o'zimizdan ham bir Qashqadaryodan akamiz, Shinamanda akamiz Shahrisabz degan aroqlarni ko'tarib borgan ekanlar. Sichqonga shunday ichirsa sichqon 1 minut, 3 minut, 5 minut, 1 soat, 2 soat o'tdi ham uxlamasmishda. Xonani u yoqdan bu yoqqa zing zing borib kelaymishda sichqon. Oxiri akani yalinishni boshlab sichqonga, "Ha sichqonjon, o'ylaysan-a? Uxla baraka topib kira, katta mukofot qo'yganda, o'g'ilni uylantirish, qizim chiqar, uchastka qilib mashina olishim kerak. Uxla iltimos, sichqon qo'llangna" debdi. "Bugun mushukni basharasini yormasam, vabshe uxlamayman" deymiş. Bizni ko'rsatuvimiz boshqa hajviy ko'rsatuvlardan farqi bizda studiyamizga tashrif buyurgan mehmonlarda ham shunday qiziq voqea latifalar bo'lsa bemalol ijro qilib berish huquqlariga ega. Sizlardan ham eshitaylik azizlar. Xotinni doim quyoshim, quyoshim deyar ekanda. Qayga borsa quyoshim, quyoshim deyar ekan. Yana bir kun so'rab, "Mamarayim" debdi. "Xotiningiz juda bunaqa chiroyligan bir quyoshim degan arzimaydi-ku. Nimaga bu quyoshim, quyoshim deyarasiz?" desa. Quyoshga ham qara bo'lmaydi, meni xotinimga ham qara bo'lmaydi dedim. Afandining uyida bor edi ikki qo'yi. Uni yaxshi boqsa ham marar edi kun bo'yi. Qo'yni sotib uylanib, marashidan qutuldi, ammo u javraydigan bir kampirga tutildi. Nachora deb afandi g'azabiga minmadi. Uning o'chkir kampirni jag'i sira tinmadi. Afandi o'ylab, o'ylab yetolmasdan o'yiga ich-ichidan achindi o'sha sotgan qo'yiga. Shundan beri afandi uyda tinch yotolmaydi, yo qo'y emaski kampirni bozorda sotolmaydi. Ajoyib yozuvchimiz Adhamjon Begmatov. Rustam aka hamroh qilib bilan pop tomonga to'yiga borganmiz. Endi kecha soat 10 aki birla bo'lib qolgan. Men mashina minishga ishqibozman. Rustam aka memnun bo'lay desam, "Bo'pti hali min" dedilar. U kishi aqo'tdilar, men rolga o'tirib, endi kechasi 10 aki bir mashinaqa havo, oliq havo kuz payti edi. To'raqo'rg'on sentriga keldik-da, shunda svetoforga yaqinlashsak, Rustam aka birdan, "Ali tormoz" dedi. Sharaq tormozni berdim. Tormoz berishimga 3-4 yetimda yugurib o'tib ketdi. Bunda qarab turdi Rustam aka, "Endi haydaver hali. Bularni ishi bizikidan ham zarar ekan" deydilar. Aziz teletomoshabin do'stlar, Afandi shouda ishtirok etishni xohlagan istidod egalari ekranlaringizni tagida ko'rib turgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib murojaat qilishingiz mumkin. Chiroyli latifalar, hajviy she'rlar, monolog, masal,
taklit, parodiyalar, marhamat. Fakat şartı hamma bob ve omma bob bo'lsin. Çünkü ko'rsatuvimiz oilaviy dastur. Aziz TV tomoshabin do'stlar, o'rnak sifatida Nodirbek bilan bir narsa ijro qilib bermoqchiman. Aytib o'tdik. Ajoyib shoirimiz Musa Jalilni Tumov bo'lgan oshiq degan she'rlarini bolaligimdan yaxshi ko'rib ijro qilaman. Tumov bo'lgan oshiq. Yigit chog'im edi. İdoradagi bir yosh go'zal qizni sevdim men juda. Shoirona aytganda mening bu ishqim g'uncha ochdi. Qattiq qish chillasida. Baxtga qarshi sovuq shu qahratonda tumov tegib qoldi bir kun burunga. Bordim varranglagan shu tumov bilan u qiz va'da qilgan maxsus o'ringa. Ikkov o'tiribmiz. Men dasturmonni qoldirib kelibman unutib uyda. Burun qurg'ur xuddi tubsiz quduqdek litrlab quyadi har minutida. Nima qilishimni bilmay qoldim men. Biror so'z aytolmay qizga boqaman. Sevaman deymanda aksa uraman. Jonginam deymanda burnim tortaman. Qiyin bo'lar ekan. Do'stlar ishq bilan tumov o'rtasida bo'lsa tortishuv, quchoqlasang qizni gaping shu bo'lar. Men hab shu sizni hab shu sevaman hab shu. O'ltirib, axir men qizni qo'llarini olib qo'limga bir dam bir qiziq so'z aytib kulvorgan edim. Pufak chiqib ketdi shunda burundan. Pufak borib qo'ndi qizning burniga. Qiz qo'li bilan shoshib yuzini bekitdi. O'zim ko'rib turdim, bechora ishqim qizigan pufakdek yorilib ketdi. Qiz shoshilib darrov turdi o'rnidan, ammo yig'lamadi, kulmadi, dedi. Qizlarga suykalib sevdim deguncha, ha burning arti yursang bo'lmasmi? So'ngra ketib qoldi qiz shaxti bilan. Ammo chidolmadim alam qayg'uga. Nima qizig'i bor yashashni endi deb dorixonaga bordim og'uvga. Kuyib yonib bordim ichimda alam. Foydasiz bo'lmadi mening borishim. Uyga olib qaytdim dorixonadan tez ta'sir qilguvchi tumov dorisin. Mashuqamni qaytib sira ko'rmadim. Tumovim yozildi, ishq unutildi, dori kuchlik ekan. Yigitning ko'ngli bir to'la ikki darddan qutuldi. Biz o'rnak sifatida, misol sifatida ko'rsatdik va kelajakda tashrif buyuradigan har qanday iste'dod egasi aytib o'tyapman. Mana shunday hajviy go'zal she'rlar, monologlar bo'lsa, mana Mardu maydonimizda aynan sizlar uchun tayyorlaganmiz azizlar. Azizlar, afandi shovimizni mana shunday taomili bor. Ko'rsatuv oxirida kim ko'proq kuldirgan bo'lsa, kim ko'proq dastur bilan kelgan bo'lsa, shunga rag'batlantirish maqsadida homiylarimiz bor. Bugungi shovimizni afandisi menimcha G'ayrat Ahmedov bo'ldilar. Mashinbayga olib keling. Azizlar, siz miriqib tomosha qilgan Afandi show edi. Yana bir bor eslatib o'tamiz. Afandi showda har qanday iste'dod egasini ishtirok etish haqqi bor. Ko'rsatuvimiz yangi ko'rsatuv. Shuning uchun xayr demaymiz. Ko'rishguncha deb qolamiz azizlar. Omon bo'linglar. Thank you.
iş jarayonlari ga. Ha?